Bular yana men ishlari yo'q hozir ukam bilan biz. Aka, keldingmi? Aka, aka. Nima qilyapsan? Mashq qilyapsan, nima balo, voy. Hamma tinglar. Yur, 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 yur. Ish so'raymiz. Yo'qolgan. Вообще, jonga tegding вообще bugun. Xo'sh, go'lamiz. Assalomu alaykum, opa. Alaykum assalom. Ish taraf keluvdik. Bolani olasizmi? Hamma shu pollar qilish. Pol artish kerakmi? Yo'q, pol qilish kerak. Pol qilish kerak. Pol artib. Biz artib turaylik derazalarni. Oh, derazalar ham yaltiroq ekan. Вообще, jimtirgan. Voy, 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 voy. Вообще menga yoqmaydi. Pulimiz bor, nima ishlayapmiz o'zi? Umar! Sen aytding, nima bo'pti, maytlarni ham artib olaylik. Nima aytasan? Buni taxt nima, zo'r ekan. Mana pol. Qara, Mana beryapman. Oling. Men olaman. Oldim, xo'p. Bu yoq toza kerak emas. Bir yaxshi, yaxshi. Oshib qolgan pullarni beraman. Men yarmini hozir beraman senga. Sen shunaqa o'tiraverasan, ovqatlanib bor, yo'qol. Men insani tayaning. Ha, yana amepini. Men insani. Ya. Yo, uyda ovqatlanib olaman men. Ertalab ovqatlanmabman. Nima tovuq go'shti yeyman men. Alaykum bor, yasha. Mana shu bor xullas. Pullar qilinishi bor, ey. Voy. Ay, buzilib qoldi. Ay, buzilib qoldi. Ne bo'ldi? Yo'q, hech narsa, hech narsa. Ay, hozir shunga ovoz keldi. Yo'q, hech narsa. Agar bitta singan bo'lsa, hamma.